Birodarlar, shunchalik muhabbatni qo'yib yuboramizki, ota onalarimizni kuni sanoqli qolgan bir kun o'tirib, adajonim qani, ahvolingiz qalay otajonim, bir suhbatlatib o'tiring, oyijon nima yeysiz, nima qilasizga vaqt topolmaymiz. Tog'a, onamni ukasi tog'a, adamni ukasi amakijonim, sizni ko'rgani keldim. Qalaysiz, otamdan nishona, onamni singlisi xolajonim, sog'inib keldim deyishga vaqt topolmay qoldik-ku. O'zimizni ko'zimiz to'ymas bo'lib qolganligi esimizda yo'q-u, noshukurchilik qilaveramiz. Otamiz minmagan mashinalarda, otamiz minmagan, turmagan qasr imoratlarni qurib olganmiz. 10 mahal ovqat yeymiz, noshukurchilik, noshukurchilik. Osh yeb turib, qiyin bo'ldi deymiz. Qorin to'yib turibdi, osh yeb turib nolinadiganlar bor, kiyib turib nolinadiganlar bor. Qimmat